بسم الله الرحمن الرحيم. Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida Muqaddas Qadamjo, Suzuk ota maqbarasi va Jome masjidi qad rostlab turibdi. Suzuk otaning asl ismi Mustafa Qul bo'lgan. 1140-yilda tavallud topgan. U zot 12-asrda Markaziy Osiyoda paydo bo'lgan ilk tasavvufiy tariqatning asoschisi Hoji Ahmad Yassaviy hazratlarining qizi Gavhari Xushtojning kenja o'g'li bo'lgan. Bolalik chog'ida bobosi uni erkalab, "Mening suzigim, suyukligim, xush keldingiz" degani bois, atrofdagilar ham uni shu ism bilan chaqira boshlagan. U Toshkent shahridagi kimsasiz tepalik va jarliklardan iborat bo'lgan yerlarni o'zlashtirish, obod qilish uchun qorilar, usta hunarmandlar hamda yaqin birodarlarni jalb qilgan, uy-joylar qurdirib, barchaga boshpana qilib bergan. Keng ommaga ilm berib, hunar va halol mehnatga o'rgatgan, yuzlab shogirdlar tarbiyalagan. Keyinchalik bu mahallaga karomatlar sohibi, aholining dono maslahatgo'yi, hunarmandlar ustozi, o'quvchi yoshlarning pir murshidi bo'lgan Suzuk ota nomi berilgan. Bugungi kunda ham mahalla aholisi hunarmandlik, duradgorlik, o'ymakorlik bilan shug'ullanadi. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Sohibqiron Amir Temur 1363-1364 yillarda Suzuk ota qabri ustida maqbara va masjid bunyod ettirgan. So'nggi yillarda maqbara va masjid to'la qayta ta'mirlandi, ko'rkam ko'rinish kasb etdi. Xonaqohi 2000 kishiga mo'ljallangan masjid atrofiga qo'shimcha ayvonlar qurildi. Mo'min musulmonlar ibodat qilishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi. Bugun Suzuk ota majmuasi ziyoratchilar uchun yana o'z bahrini ochdi. Mazkur muqaddas qadamjoga O'zbekiston hududlari va turli mamlakatlardan minglab sayohatchi va ziyoratchilar qadam ranjida qilmoqda.